Assolomu alaykum, siz Ingliz Tili bo'lsa kanaldasiz, siz bilan Shohruh AK. Bugun ingliz tili o'rganmoqchi bo'lganlarni yoki ingliz tili o'rganishni yangi boshlaganlarni ko'pincha qiynaydigan savollardan biriga o'z fikrlarim orqali javob berishga harakat qilaman. Ya'ni ingliz tili o'rganishni nimadan boshlash kerak yoki qanday qilib boshlash kerak. Albatta bu borasida hammani o'ziga yarasha fikri bo'lishi mumkin. Kimdir aytishi mumkin, boshida grammatikani ozgina o'zlashtirib olgan ma'qul deb. Ya'ni grammatikani boshida biroz tushunib olsang, tilni osonroq o'rganasan deyishi mumkin. Yana kimdir aytishi mumkin, grammatika boshida zerikarli. Undan ko'ra so'z, ya'ni lug'at yodlashing kerak. Ko'proq lug'at bilsang, tilni osonroq boshida tushunasan deb. Albatta men bu yo'llarni hech qaysi birini to'g'ri yoki noto'g'ri deb oq-qoraga ajratmayman. Chunki hammani o'ziga yarasha ma'qul keladigan yo'li bor. Kim uchundir bir yo'l to'g'ri kelsa, kim uchundir to'g'ri kelmaslik mumkin. Albatta tabiiyki, til o'rganishni turli xil yo'li bor. Meni shaxsiy fikrimcha til o'rganganda birinchi navbatda kundalik hayotingizda eng ko'p ishlatadigan so'z, ibora va gaplarni o'rganib borish kerak deb bilaman. Ya'ni siz kuningiz davomida nimalarni ko'proq ko'rasiz, qanday buyumlarni, qanday narsalarni atrofingizda ko'proq ko'rasiz yoki qanday narsalar haqida ko'proq gapirasiz, nima so'zlarni, nima iboralarni ko'p ishlatasiz. Mana shular haqida yaxshilab o'ylab, mana shunga oid ingliz, mana shu so'z, ibora, gaplarni, demak, inglizcha variantini topib yoki duch kelgan paytda mana shularga asosan e'tibor berib, bitta daftar lug'at tutib, shunga yozib borib, yaxshilab o'rgangan ma'qul deb bilaman. Chunki buni ko'p plus taraflari bor. Birinchi navbatda siz til o'rganayotganingizni, ingliz tilingiz rivojlanayotganini his qilib borasiz boshida. Bu narsa juda ham muhim tilni yangi o'rganishni boshlaganingizda. Chunki ko'pchilikni qiynaydigan narsa bu, ya'ni ingliz tilini o'rganishni boshlagan paytda siz qanchadir muddat o'qiysiz, lekin hech nima hali bilmaganga o'xshaysiz. Misol uchun aytaylik, siz 2 oy aytaylik grammatik ingliz tilini o'rganib boryapsiz o'zingiz mustaqil. Shunda sizning ingliz tilini o'rganayotganingiz atrofingizdagilar ham biladi va so'rab nimandir so'rab qolishi mumkin. Shu narsa ingliz tilida nima bo'ladi deb. Ko'pincha ular so'rashadigan narsa bu aytaylik kundalik hayotda ko'p ishlatiladigan narsalarni, oddiy narsalarni so'rashadi yoki o'sha qandaydir oddiy so'zni yoki nimandir nomini inglizchada so'rab qolishlari mumkin. Shu paytda ko'pincha yangi til o'rganayotgan paytimizda bilmaymiz va bu narsa bizga negativ ta'sir qiladi, ya'ni o'ylashimiz mumkin. Shuncha payt o'qidim, nimagadir hech nima o'rganmayotganga o'xshayapman degan narsa xayolimizdan o'tadi va bu narsa o'sha til o'rganishimizga qanaqadir bitta to'siqday tuyuladi. Bu tarafdan bitta plus yordam beradi. Hop, yana bir tarafi siz ingliz tilini o'sha kun davomida o'rgangan narsalaringizni qayta-qayta qaytarib borish uchun imkoniyat bo'ladi. Ya'ni siz keraksiz narsalarni o'rganmayapsiz. Misol uchun aytaylik, siz ko'pincha uyda bo'lsangiz, uyda bo'lgan paytingizda siz qanaqadir aytaylik aeroportda kerak bo'ladigan narsalar haqida o'rganishingiz boshida kerak emas. Bu narsa muhim emas sizga. Siz ko'proq o'sha uydagi ishlatadigan narsalaringizga, ko'radigan narsalaringizga e'tibor berganingiz ma'qul, chunki ularni siz ko'p ko'rasiz va bu narsa sizga inglizchada o'sha o'rganganlaringizni yana takrorlashga yordam beradi. Uyingizda bo'lgan paytingizda aeroport haqida kam o'ylaysiz yoki aeroportdagi buyumlarni uyingizda uchratmaysiz. Shuning uchun yangi o'rganganda eng o'sha ko'proq ko'radigan, eshitadigan, o'yladigan narsalaringizga e'tibor berganingiz ma'qul deb bilaman. Xo'p, albatta bu faqatgina o'sha o'rganib borishni o'zi yetarli emas. Siz o'sha o'rganganlaringizni kun davomida imkon qadar o'zingizni majburlab qaytarib borishga harakat qiling. Xayolingizda bo'lsa ham. Misol uchun aytaylik, bugun ovqatga oid qandaydir so'zlarni o'rgandingiz, ovqatning ingliz tilida nima deyishini o'rgandingiz, yoki ovqatni qandayligini tasvirlashni o'rgandingiz, o'shanga oid sifat o'rgandingiz. Misol uchun ovqat desangiz meal o'rgandingiz, meal so'zini ovqatlanayotgan paytingizda ovqat haqida o'ylang. O'sha meal so'zi xayolingizga kelsin, shu narsa o'zingizdan so'rab ko'ring. Ingliz tilida bu nima deyiladi? Qoshiqni o'rgandingiz yoki tarelka nima deyishini o'rgandingiz yoki ovqat aytaylik ovqatni tasvirlashni mazali demoqchi bo'lsangiz, ingliz tilida o'sha so'zni o'rgandingizda eslashga harakat qiling. Mazali nima bo'ladi? Ovqat, hozir ovqat yoqyapti sizga. Aytishingiz mumkin delicious yoki tasty, shunaqa
o'rganganlaringizni nafaqat shunchaki yodlab, yozib yodlab olish emas, balki ishlatishga harakat qiling. Mana shu narsa sizga judayam tilingiz rivojlanayotganini o'zingizga sezilishiga yordam beradi. Xo'p. Oxirgi aytadigan narsam, menimcha sabrli bo'lishingizni aytgan bo'lardim. Til o'rganish paytida juda ham sabrli bo'lgan ma'qul, chunki siz bir kun uxlab turib, ertasi kuni ingliz tilida shunday gapirib keta olmaysiz. Bu narsa sizdan, ya'ni til o'rganish sizdan vaqt talab qiladi va mehnat talab qiladi. Hamma narsa kabi. Misol uchun buni oddiy olma daraxtini o'z katta qilib, uni mevasini olishga o'xshatsa bo'ladi. Misol uchun siz bitta niholni, o'sha olma ko'chatchasini daraxtini olib kelib, ekasiz, unga ma'lum muddat qaraysiz, suv quyasiz, oziqlantirasiz va qaysidir bir kun kelib, u o'sha daraxt sizga boshida bir nechta meva beradi. Va u xursand bo'lasiz siz. Mana o'zi meva berishni boshladi deb. Keyingi safar ko'proq beradi. Keyingi safar undan ham ko'proq. Mana shu o'sha siz qaraganingiz sari, vaqt o'tgani sari u sizga qilgan mehnatingizga mevasini berib boradi. Til ham xuddi shunday narsa. Siz qancha ko'p unga uni parvarishlasangiz, ya'ni mehnat qilsangiz, vaqtingizni sarflasangiz, u ham asta-sekin meva beradigan mevasi ko'payib boradi, kattayib boradi. Boshida ozgina ishlatasiz tilni, keyin sekin-sekin rivojlanib boradi va ko'proq narsalar haqida gapirishni boshlaysiz va ko'proq narsalar haqida ingliz tilida aytaylik bila boshlaysiz. Shuning uchun sabrli bo'lishingizni tavsiya qilaman. Xo'p, menimcha shu bugungi videomiz uchun yetarli bo'ladi deb o'ylayman. Agar sizni qiziqtirgan savollar yoki qandaydir takliflar bo'lsa, kommentariyada albatta yozib qoldirishingiz mumkin. Men ularni o'qib, ularga javob berishga harakat qilaman va men uchun qandaydir sizning kommentariyalaringiz yangi videolar chiqarishga ham g'oya beradi deb o'ylayman. Xo'p, keyingi darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.